Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Kecha B guruhidan o'rin olgan ajoyib o'yin guvohiga aylandik. Qatar va Shveysariya. Qit'adoshlarimiz kutilmagan natijani qayd etyapti. O'yinda statistikalarga keladigan bo'lsak, Shveysariya deyarli to'liq ustunlik bilan maydonga tushyapti. To'plar nisbati bo'yicha golga urinishlar barcha statistikalarda jamoa xavfli vaziyatlar bo'yicha deyarli yaqqol ustunlikni o'z qo'liga olyapti. Juda ham ko'p vaziyatlar ko'kka sovurildi, ammo bir penalti evaziga bitta gol urdi Shveysariya baribir. So'nggi daqiqalarda Qatar terma jamoasi sen urmasang senga urishadi degan gapga amal qilgan holda o'yinning so'nggi daqiqalarida gol uryapti. Shveysariya uchun juda ham Shveysariya muxlislari uchun Shveysariya terma jamoasi juda ham alamli vaziyat. Qatar jamoasi juda ham yaxshi start olyapti. Guruhning favorit jamoasiga qarshi durang natija bilan. Qit'adoshlarimizga omad tilab qolamiz keyingi o'yinlarda. Endi ikki terma jamoada ham hozircha shans bor keyingi bosqichga chiqishga.